Paralimpiya sportchilariga Alisher Uzoqovning tabrigi. Marhamat. Albatta, bu yuqori natija bilan men shaxsan o'zim chin qalbimdan tabriklayman va o'ylaymanki, ularni g'alabasi bizani xalqimizni nima deydi, vatanga bo'lgan muhabbatini yanada oshirib yubordi va aynan shu paralimpiya sportchilarimiz mana 30 dan ortiq medal olishdi va juda yuqori natija, bu tarixiy voqea. Va men ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va kelgusi o'yinlarda, kelgusi olimpiadalar yoki jahon chempionatlarida ham mana shunaqa yuqori natijalarni ko'rsatib, yurtimizni bayrog'ini butun dunyoga taratib, yurtimizni madhiyasini butun dunyoda taratib, mana shu hammaga kerak bo'lsa, bizani yurtimizni madhiyasini ettirib yurishlariga men albatta tilakdoshman. Va bu juda xursandchilik, bu haqiqatan ham tarixiy voqea. Men yana bir bor paralimpiya sportchilariga mana shu natija uchun minnatdorchilik bildiraman. Rahmat sizlarga.